Rahmat. Keyingi savol. Onuncu savol ekan. Hozirda zamonaviy mahsi, ya'ni zamokli mahsilar uflashgan. Lekin bir ilmli insonda mahsi haqida so'raganimda iloji bo'lsa zamoksiz tizzagacha keladigan mahsi ol. Bu zamokli mahsi namozga yaramaydi dedi. Bu qanchalik to'g'ri? Men ilmim bo'lmagani uchun harosatda qoldim. Alhamdulillah va salatu vasallam ala rasulillah. Shu bugunning o'zida mana shu zamokli mahsi, zanjirli mahsi haqida ikkinchi savol bu yoki uchinchi savol, uch kishi so'radi. Mana uchinchisi mana shu savol bo'lyapti. Mo'min musulmon birodarlar, o'sha zanjirli mahsini charmdan qilingan bo'lsa, shariat dinimiz fiqhda belgilab berilgan qonun qoidalarga to'g'ri kelsa, zamokini ko'targandan keyin tahoratli holda kiyilgan bo'lsa, uning ustiga bemalol hech qanaqa hijolat bo'lmasdan mahs tortaveramiz. Bu shar'an joiz, hech qanaqa bunda ixtilof yo'q. Hatto ba'zi bir viloyatlarda shu zamokli mahsini gapirib, odamlarning o'rtasida turli tuman fitnalarga sababchi bo'layotgan qo'shtirnoq ichidagi ahli ilmlar bor ekan. Bunda emas. U zamokini ko'targandan keyin Ka'bayni ikkita to'pig'ini yopsa bo'ldi. U ikkita to'pig'ini ustini yopishligi bo'ldi. Shu endi u mahsining hukmi unda joriy bo'laveradi. Tizzagacha degan narsa hech qaysi kitobda, hech qaysi nimada yo'q bu. Ikkita Ka'bni, ikkita to'pig'ini ustini yopguncha bo'lgan joyi bor. Mahsi ikkita to'pig'ini ustini yopsa bo'ldi. Undan tepasi shart emas. Shuning uchun zamokli mahsilarning qolgan shariatning talablariga to'g'ri kelsa bemalol mahs tortaveringlar. Unda hech qanaqa odamlarda ikkilanish yuzaga kelmasin. Allahu alem bissalam. Rahmat.